azob oqibatlar jarayonning bir qismi 1950 yillarda polyak uruhshunosi kazimir dobrovskiy ikkinchi jahon urushidan tirik qolganlar qanday qilib jarohatlarni yengib o'tganini tadbiq qildi polyaklar urushda juda og'ir kunlarni boshdan kechirgan ommaviy ochlik kuchli portlashlar asirlarni qiynoqqa solish zo'rlash yaqinlarining o'limiga guvoh bo'lishdi tirik qolganlarni o'rganib dobrovskiy g'alati va ajablanarli bir holatga duch keldi qahramonlarning ko'pchiligi urush yillarida boshidan o'tkazgan og'ir azoblar va jarohatlar ularni yaxshi tomonga o'zgartirgani yanada mas'uliyatli va ba baxtli qilganini tan oladi ularning aksariyati urushgacha bo'lgan vaqtda yaqinlarini qadrlamagan yalqov mayda chuyda muammolarga berilganini aytadi urushdan so'ng tirik qolganlarda qandaydir ichki kuch tashakkur bildira olish shuningdek turmushda uchraydigan mayda chuyda yoqimsiz holatlarga bosiqlik bilan munosabatda bo'lish qobiliyati shakllangan ular boshidan o'tkazgan voqealar dahshat edi albatta bunday voqealar bo'lmasligi uchun odamlar borini bergan bo'lardi ko'pchiligi urushdan qolgan xotiralardan hanuz azob chekardi ammo ularning ayrimlari shunday mudhish xotiralar yordamida o'zini ijobiy va kuchli tomonga o'zgartira olgandi va ular yolg'iz emasdi ko'pchiligimiz faqat qiyinchiliklar ortidan muvaffaqiyatlarga erishganmiz azoblar bizga ko'proq kuch barqarorlik va yashovchanlik taqdim etadi saraton kasalligidan eson omon qutulganlar endi hayotda yanada kuchli va yaxshiroqman deb bekorga aytmaydi ko'pchilik harbiy askarlar urushni boshdan o'tkazganidan keyin ruhiy barqarorlikka ke erishganini aytadi dobrovskiy qo'rquv xavotir va qayg'u aqlga doim ham zarar qilmaydi ular ruhan yuksalishga yetaklovchi zaruriy azobdir deb hisoblaydi ushbu azobni rad etish o'z salohiyatimizni inkor qilish degani masalan mushaklarni kuchaytirish uchun jismoniy og'riqqa hissiy barqarorlik mustaqillik hamdardlikni rivojlantirish umuman baxtga erishish uchun ruhiy azoblarga chidash kerak ko'pincha bizni og'ir sinovlargina tubdan o'zgartiradi faqat shunda qattiq azobni his qilamiz qadriyatlarimizga nazar solishga va ular nima uchun pand berganini o'ylab ko'rishga tayyor bo'lamiz hayotning mohiyati deb sinovchi holatlarga obyektiv qarashimiz uchun bizga joriy o'zgarishlar zarur shundan keyin o'zgarish jarayonini ko'rib chiqsak bo'ladi buni har xil atashadi pastga qulash yoki joriy inqiroz men buni qiyinchiliklar to'foniga chidash deb atagan bo'lardim o'zingizga mos nomni tanlab olaverasiz balki hozir shunday kunlarni boshdan kechirayotgandirsiz ehtimol og'ir vaziyatdan chiqib sarosimani his qilarsiz chunki oldin to'g'ri va risoladagidek tuyulgan holatlar endi aksiga o'zgaradi bu yaxshilik belgisi chunki hammasi endi boshlanmoqda yana qaytaraman azob uqubatlar jarayonning bir qismi uni his qilish juda muhim agar o'zingizni o'zgacha sanasangiz xumorni bosuvchi va og'riq qoldiruvchi vositalar aldamchi ijobiy xayollarni qidirsangiz o'zingizga qattiqqo'l bo'lmasangiz haqiqatan o'zgarish uchun kerakli sababni topa olmaysiz yoshligimda <tihalik> uyga videomagnitofon yoki stereo tizim olib kelishganda undagi har tugmani bosib ko'rganman har bir kabelini sug'urib olib yana joyiga qo'yib qurilma qanday tuzilganiga qiziqqanman ma'lum vaqt o'tgach bu tizim qanday ishlashini tushunib olganman uning qanday ishlashiga qiziqib bilib olganim uchun uyda ko'pincha undan men foydalanardim o'yinchilar avlodi bilan ko'pincha shunday bo'ladi ota onam meni vunderkend sanardi foydalanish yo'riqnomasiga qaramasdan stereotizimni televizor bilan ulash ota onam ko'z oldida ikkinchi teslo paydo bo'layotganday gap edi ota onalar avlodiga chetdan nazar solib ularning texnofobiyasi ustidan kulish oson katta bo'laverganim sari ota onam stereotizmga tushunmagani singari har bir avlodda shunday holatlar mavjudligini angladim o'tiramiz qaraymiz va ishdan chiqmagach ish chiqmagach bu qanday bo'ladi deb qo'l siltaymiz javobi oddiy ishga kirishsangiz bo'ldi ko'pincha odamlardan savollar bilan xatlar keladi ko'p yillardan beri ularga qanday javob berishni bilmaganman masalan ota onasi muhojir bo'lgan bir bol qizni olaylik ular qizimizni tibbiyotga o'qitamiz deb butun umr pul yig'gan hozir u tibbiyot oliygohida va bu unga yoqmaydi qiz hayotini shifokor sifatida o'tkazmoqchi emas va oliygohni tashlamoqchi u boshi berk ko'chaga kirib qolgan bu Bo, ko'chaning boshi shunchalar berkki u internetdagi begona odamga universitetni qanday tashlasam bo'ladi degan savol bilan murojaat qilgan o'qituvchisiga ko'ngil qo'ygan yana bir talabani olaylik u sevgilisining har bir ishorasi har bir hazili har bir gap qistirishlaridan qiynalmoqda va menga uni qanday uchrashuvga taklif qilsam ekan degan savol mazmunidagi yigirma sakkiz varaqli uzundan uzun xat yozgan yoki olaylik yolg'iz onaning bolalari ulg'aygan oliygohni tamomlagan ammo bekorchi onasining uyida ovqat yeydi uning pullarini sarflaydi va onasini hurmat qilmaydi ona esa bundan keyin bolalarining mustaqil yashashini xohlaydi ularni oldidan ketqizmoqchi ammo ona ularning ko'nglini qoldirishdan qo'rqadi qanday qilib bolalarimga ketinglar deyman degan savol uni qiynaydi buning yechimi oddiy xuddi stereotizm bilan bo'lgani singari tashqaridan qaraganda javob oddiyga o'xshaydi ketinglar deyiladi tamom va salom ammo ichkaridan üç ushbu odamlarning har biri nuqtai nazardan olib qaraganda masala nihoyatda og'ir va chalkash rubik kubigining ichiga joylashtirilgan va sirli ekzistensial jumboqlar singari bunday savollar qiziq chunki boshiga tushgan odamga qiyin boshiga tushmagan odamga oson tuyuladi bu yerda muammo og'riqda universitetdan ketish haqida ariza yozasiz bo'ldi ota onachi ularning dili og'rimaydimi o'qituvchini uchrashuvga üç taklif qilish qiyin ish emas ammo rad javobini olsangiz dilingiz og'rimaydimi kimdandir kimdandir uyingizdan ketishini so'rash murakkab ish emas biroq o'z emasshunday deyish osonmikin yoshligimning katta qismida keyin kattalar hayotiga o'tganimda sotsiofabiyadan aziyat chekardim kun bo'yi video o'yinlar o'ynab vaqt o'tkazardim xotirjam bo'lish uchun ichib chekib chiqardim bir necha yil davomida begona ammo yoqimli kelishgan mashhur va aqlli odam bilan shunchaki gaplashish imkonsizday tuyulardi menga bir necha yil yarim karaxt holatda o'zimga o'zim uzum, shunday ahmoqona savol berdim qanday qilib begona inson oldiga borib shunchaki gaplashish mumkin odamlar buni qanday eplaydi biror odamga amaliy zaruriyat bo'lmasa gapirib bo'lmaydi va biror ayolga shunchaki salom desam qabih niyatli zo'ravon deb tushunadi degan bema'ni ishonch bor edi menda muammo mening hissiyotlarim real holatimni ifodalashida edi chunki odamlar men bilan gaplashishni xohlamayotganday tuyulardi shundan stereotizm savoli yuzaga keladi odamlar oldiga borib ular bilan qanday gaplashish mumkin nimani his qilganimni aslida nima ekanligidan ajrata olganligim uchun o'z doiramdan chiqa olmaganman va dunyo aslida qanday ekanligini ko'ra olmaganman masalan ikkita odam bir biri bilan uchrashib gaplashishi men uchun tushunarsiz bo'lgan ko'pchilik qandaydir azob jahl yoki qayg'uni boshdan kechirganda hammasini tashlab hissiyotlariga quloq solishga urinib ko'radi ularning maqsadi imkon qadar tezroq oldingi holatga qaytish garchi buning uchun chegaradan chiqishga o'zini o'zi aldashga yoki yanglish qadriyatlarga qaytishga to'g'ri kelsa ham tanlagan og'riq bilan yashashni o'rganing yangi qadriyat bilan birga o'zingiz uchun og'riqning yangi shaklini ham tanlaysiz uni qadrlang undan zavqlaning ochiq qo'l bilan kutib oling keyin unga e'tibor bermay harakat qiling aldamayman bu dastlab oson bo'lmaydi. Ammo keyin ammo qiyin ham emas avvalida nima qilishni bilmagandek bo'lasiz biroq bu haqida aytib o'tdik siz shunda gam, hech Bile, man, dib, oyla, ham hech narsani bilmaysiz bilaman deb o'ylasangiz ham aniq holatdan xabaringiz yo'q shunday ekan yo'qotadigan narsangiz yo'q hayot shunaqa hech narsani aniq bilmayman deb qo'l qovushtirib o'tirish yaramaydi butun hayot davomida shunday u hech qachon o'zgarmaydi hattoki baxtli bo'lsangiz ham hattoki qo'rqsangiz ham baxtli chipta yutib olib akfa bayk sotib olsangiz ham nima qilayotganligingizni bilmaysiz bu haqida unutmang va bundan qo'rqmang biror nima qil qoidasi ikki ming yil mutaxassisligim bo'yicha 6 hafta ishlagach internet biznesi bilan shug'ullanish uchun ishdan ketdim o'sha paytlari nima qilayotganim haqida tasavvurga ham ega emasdim ammo qashshoq va baxtsiz bo'lish peshonamga yozilgan ekan sevgan ishimda shunday bo'la qolay dedim o'shanda qizlarga mukkamdan ketgandim qizlar bilan uchrashuvlar hayotimning bir qismi ekan uchrashuvlarga bag'ishlangan blok ochishga qaror qildim birinchi kuni mustaqil tadbirkor sifatida ishga kirishar ekanman meni qo'rquv bosdi noutbukim atrofida o'zimdan boshqa hech kim yo'q demak qarorlarim va ularning oqibatlari uchun to'liq javobgarlik o'z zimmamda veb dizayn internet marketing qidiruv tizimlarini optimallashtirish va boshqalarni o'rganish uchun o'zim mas'ulman barcha barchasi endi mening zimmamda edi ishdan ketgan nima qilishni bilmagan 24 yoshli yigit bunday paytda nima qilishi mumkin bir qator kompyuter o'yinlarimni yuklab oldim va Ebola virusi kabi ishdan qochdim shu alfozda haftalar o'tib ketdi hisobimda pulim kamayib bordi yangi biznesni yo'lga qo'yib olish uchun qandaydir reja tuzib olishim kerak edi shunda kutilmagan g'oya tug'ildi maktabda o'qib yurgan kezlarim matematika o'qituvchimiz pakut shunday degandi boshingizga tashvish tushsa qo'l qovushtirib o'tirmang muammo ustida ishlang nima qilayotganingizni bilmasangiz ham shunchaki ishlashda davom eting oqilona g'oyalar o'z o'zidan kelaveradi oyoqqa turishga harakat qilayotgan paytlarim har bir o'tgan kunim oson bo'lmagan buyog'iga nima qilish kerakligi -ge to'g'risida tasavvurga ega emasdim natijalardan yoki ularning yo'qligidan qo'rqardim shunda pakutning maslahati menga asqota boshladi uning so'zlarini shiyor qilib oldim qo'l qovushtirib o'tirma biror narsa bilan shug'ullan shunda masala yechimi chiqaveradi pakutning maslahatiga amal qilishim motivatsiya borasida muhim dars bo'ldi to'g'risini aytsam bu darsni o'qishga 7 yil vaqt sarfladim muvaffaqiyatsiz chiqqan mahsulotlar gazetalardagi kulgili maslahatlar do'stlarim divanlarida o'tgan noqulay tunlar limit oshib ketgan qarzlar yuz minglab yozilgan so'zlarga to'la mashaqqatli oylar ehtimol hayotimda o'rgangan eng muhim narsani bergandir mana u harakat motivatsiyaning mevasi emas balki uning sababi ko'pchiligimiz motivatsiyani his qilganimizda nima bilandir jiddiy shug'ullanamiz motivatsiyani esa ruhiy tomonlama ilhomlanish bo'lsa his etamiz bularning bari zanjirli reaksiya kabi ishlaydi deb o'ylaymiz masalan quyidagicha ruhiy ilhomlanish motivatsiya istalgan harakat biror ishga qo'l urmoqchi bo'lsangiz u, bunga sabab va tur... sabab va turtki ko'rmasangiz shu ishni qilmaysiz qo'l siltab qo'ya qolasiz kuchli ruhiy turtki bo'lganda o'rningizdan turib biror ishga qo'l urasiz aslida motivatsiya uch tomonlama zanjir emas u tuganmas aylana ruhlanish motivatsiya harakat ruhlanish motivatsiya harakat va hokazo harakatlarimiz ruhan ta'sir qiladi va ilhomlantiradi natijada bu'lg'usi harakatlarimizni belgilab beradi shuni hisobga olib yondashuvimizni quyidagicha qayta yo'naltirish mumkin harakat ruhlanish motivatsiya hayotda muhim o'zgarish uchun motivatsiyalaringiz kamroq bo'lsa nima bilandir nima bo'lsa ham shug'ullaning keyin ta'sir qiluvchi turtkini sizga motivatsiya beradigan usul sifatida harakatga aylantiring men buni bo'sh o'tirma qoidasi deb atab dastlab biznesimni rivojlantirishda foydalandim keyin uni stereotizmga o'xshash savollar bilan kelgan o'quvchilarga tavsiya qila boshladim masalan ishga qanday kirish mumkin yigitlarga menga yoqasiz deb qanday aytsa bo'ladi kabi savollar bilan murojaat qilganlarga birinchi ikki yil o'zim uchun ishladim nima qilishni bilmay o'tirardim barchasidan voz kechsammi degan xayollarga borardim shu yillarni ignaning ustida o'tirganday o'tkazdim biroq tez o'rgandim biror nimani hattoki eng mayda ishlarni qilishga o'zimni majburlasam katta ishlar oson kethishini angladim masalan saytning dizaynini almashtirish kerak men o'zimni bunga majburladim hoziroq o'tirib sarlavhani o'zgartiraman dedim aytdim bajardim shunda saytning boshqa qismi paydo bo'ldi keyin ishning qolganini qilishga kuch va shijoat topildi shu tariqa ish ketaverdi yozuvchi tem ferris 70 dan ortiq roman yozgan yozuvchi haqida aytib o'tgan ilhom va motivatsiyani saqlagan holda buncha asarni qanday yozdingiz deb so'rashganda u kuniga ikki yuztadan ahmoqona so'z yozdim degan ekan ya'ni u nima duch kelsa shundan ikki yuzta yozib qo'yavergan bu so'zlar unga ilhom bergan keyin ularga qarab ikki yuzta emas minglab so'zlarni yozgan bo'sh o'tirma qoidasiga amal qilsak muvaffaqiyatsizlik o'z ahamiyatini yo'qotadi muvaffaqiyat o'lchovi harakat ekan har qanday natija katta muvaffaqiyat sanaladi ruhlanish bizni olg'a undaydigan shart emas balki mukofot sifatida ko'riladi shunda muvaffaqiyatsizlikka xotirjam qaraymiz va u bizni oldinga undayveradi bo'sh o'tirma qoidasi nafaqat prokrastinatsiyani yengib o'tishga yordam beradi balki ushbu jarayon orqali biz yangi qadriyatlarni o'zlashtiramiz yomon vaziyatga tushib qolgan bo'lsangiz va barchasi sizga bema'ni tuyulsa kelajak noaniq hayotiy mezonlaringiz ish bermay qo'ygan orzularingiz barbod bo'lgan bo'lsa yoki eng yaxshi mezonlarga ehtiyoj sezib ularni topa olmayotgan bo'lsangiz javob quyidagicha bo'sh o'tirma bu sizga mos keladigan har qanday faoliyat istalgan narsa bo'lishi mumkin boshqalar bilan xudbinlarcha munosabatda bo'lganingizni tan olib yaqinlaringizga hamdardlik ko'rsatmoqchimisiz bo'sh o'tirmang oddiysidan boshlang kimningdir muammosini eshitib unga yordam berishni ko'zlang hech qursa bir marta shunday qiling sizda ko'ngilsizliklar boshlansa shu muammoning boshida o'zimman deishga odatlaning shunchaki sinab ko'ring natijasini anglang ko'pincha vaziyat iziga tushishi uchun shuning o'zi yetarli harakat motivatsiyaga turtki bo'ladi ya'ni o'zingizni ruhlantiradigan ham o'zingizga motivatsiya beradigan ham o'zingiz harakat o'zingizga bog'liq bo'sh o'tirma qoidasi muvaffaqiyatingizning yagona mezoniga aylanar ekan muvaffaqiyatsizlik ham yutuq sanaladi yo'q deyishning ahamiyati ikki ming to'qqizinchi yil barcha narsalarimni yig'dim bir qismini sotdim yana bir qismini saqlashga berdim kvartiradan ketib lotin amerikasiga jo'nadim shu vaqtda uchrashuvlar bo'yicha men yo'lga qo'ygan maslahat blogi gavjum bo'lib qolgandi pdf fayllar va kurslarning internet sotuvidan pul ham qilayotgandim keyingi bir necha yilni xorijda o'tkazishni boshqa madaniyatlarni ko'rishni va biznesimni mustahkamlash maqsadida osiyo va lotin amerikasining rivojlanayotgan davlatlaridagi past narxlardan foydalanishni rejalashtirdim yigirma besh yoshli yigitning orzusi shu edi unga yana nima kerak aftidan bu juda g'aroyib va ajoyib tuyulsa da sayohatga meni faqat sog'lom qadriyatlar jalb qildi deyolmayman arziydigan qadriyatlar ham bor edi masalan dunyoni ko'rish yangi do'stlar va madaniyatlar bilan tanishish qadimda ajdodlarimizda bo'lgan sarguzashtlarni boshdan kechirishga chanqoqlik biroq ularning tag zamirida qandaydir xunuk qadriyat ham bor edi o'sha paytlar bunga shubha qilmaganman o'zim bilan samimiy bo'lganman bu xunuk qadriyatni ko'rib bo'lmasdi ammo bir soniya sokinlik lahzalarida va to'liq samimiylikda his etish mumkin edi yigirma yoshligimda butun dunyo menga nimadir berishi kerak deb o'ylardim o'smirligimdan meros qolgan jarohatlar shunday ishonch bergan bir necha yil davomida ishonchsizlikka badal to'ladim va natijada har qanday odam bilan tanishish do'stlashish sevishish istalgan qiz bilan yaqinlik qilishni uddalay boshladim keyin nega aynan bitta ijtimoiy guruh bitta shahar bitta mamlakat va madaniyat bilan cheklanib qolishim kerak ekan deb o'ylab qoldim oldimda barcha yo'llar ochiq edi hammasini sinab ko'rishni xohladim dunyoga yaqinlik hissi bilan besh yildan ortiq vaqt mobaynida davlatlar va okeanlarda yurdim 55 ta davlatda bo'ldim o'nlab do'stlar orttirdim ko'p qizlar bilan sevishib boshqa davlatga borish kerak bo'lganda tashlab ketdim bu zo'r davr bo'ldi Xohlaganimda yashadim bilimimni oshirdim ko'rinmas hislarni bosa oladigan taassurotlar yetarlicha edi ushbu tajribam ham yaxshi ham bema'ni edi ko'p narsani o'rgandim albatta umuman boshqa odam bo'lib qaytdim desam xato bo'lmaydi ammo juda wa ko'p vaqt va quvvat behuda ketgandi hozir nyu yorkda yashayman uyim bor elektrga to'lov qilaman rafiqam bilan yashayman bunday hayotni jo'shqin deb bo'lmaydi va bu menga yoqadi barcha ko'rgan kechirganlarimdan olgan darsim shu bo'ldiki erkinlikning o'zi yetarli emas ekan